respublika hududlari bo'ylab konstitutsiyaviy qonun loyihasiga bag'ishlab o'tkazilayotgan konstitutsiya o'zimizniki shiori ostidagi targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida bo'lib o'tdi. O'zbekiston respublikasiga, xalqimga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. O'zbekiston! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston jonim! Ofitserlar, ofitserlar, yurt uchun jon, fidoderlar, baxtimizga omon bo'ling doimo. Ofitserlar, ofitserlar, konstitutsiyaviy islohotlarimizning bosh maqsadi, qadrli harbiylar, inson qadri va xalq manfaatlarini amalda ta'minlay olishdir. Bosh maqsad har bir yurtdoshimiz ushbu hujjatni chin ma'noda mening hujjatim, mening konstitutsiyam deya faxrlanadigan mukammal darajaga olib chiqa olishdir. Men zaxiradagi ofitserman. Hozirda tadbirkorman. Heaven's Garden mehmonxonasini ta'sischisiman. Men boshida 10 ta odam bilan ish boshlagandim. Mana hozir bizneslarimni kengaytirib, ishchilarimizning sonini 1.5 mingga yetkazdik. Bugun bizneslarimizni kengaytirishga biz qo'rqayotganimiz yo'q. Aksincha, davlat tomonidan berilayotgan kafolatlar, imkoniyatlar bizni yana ham ruhlantirilyapti. Konstitutsiyamizning 67-chi moddasida davlat qulay investitsiya va ishbilarmonlik muhitini ta'minlaydi deb endilikda belgilayapti. Bu bizni va boshqa chet ellik investorlarni yana ham ko'proq investitsiya qilishga, yana ham ko'proq O'zbekistonda ishlarni yaratishga chorlaydi. Menga o'xshagan tadbirkorlar 30-yili bo'ladigan referendumda qatnashamiz. Bir narsani aniq ko'ryapman. Bu yangi qabul qilinayotgan konstitutsiya menga o'xshagan tadbirkorlarni qalqoni bo'ladi. Tankasi bo'ladi. Bu konstitutsiya meniki, seniki, biz tadbirkorlarniki. Har birimizda mana shunday muvaffaqiyatlar. Tinch yurtda taraqqiyot bo'ladi. Oxirgi yillarda qurolli kuchlarimizni rivojlantirish bo'yicha ulkan ishlar olib borildi. Ushbu ishlar natijasida qurolli kuchlarimiz bugun 40 ta jahondagi eng kuchli armiyalar qatoriga kirdi. Jahonda bo'lib o'tayotgan harbiy musobaqalarda muntazam ravishda bizning harbiylarimiz 1-2 o'rinni olib qaytmoqda. Agar bu musobaqalarda harbiy qudrati kuchli bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliya, Fransiya, Rossiya, Xitoy, Hindiston va boshqa davlatlarning armiyalar vakillari qatnashganligini hisobga oladigan bo'lsak, bu g'alabalarimizning qadri naqadar yuqori ekanligini hammamiz tushunamiz. Harbiylar bilan birgalikda bir safda Mudofaa vazirligi faxriylari bu vatan uchun jonini berishga doimo tayyor. Yaşasın Özbekistan! Yaşasın! Bo'lajak referendumni biz ham chorlaymiz, hammani qatnashishga va o'zimiz ham qatnashamiz yurtimiz kelajagi uchun. Salom ona, ona jonginam. Yana sizga yozmoqdaman xat. Salomatmi aziz otam xat. Ukalarim yurgandir xushvaqt. Aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Men Tajib Aziz Muhiddinovich 32 yoshdaman. Chirchiq shahrida tug'ilib, ulg'ayib, hozirda Maksam Chirchiq korxonasi ishchisiman. Shu bilan birga sportning arm racing turi bilan shug'ullanib kelaman. Bu sport bo'yicha ko'rsatkichlarim: O'zbekiston chempioniman, O'zbekiston mutlaq chempioniman, 6 karra Osiyo chempioniman, jahon va nufuzli musobaqalar sovrindoriman. Sportchi sifatida shuni aytishim kerakki, yangilanayotgan qomusimiz va qomusimizning ichidagi 48-chi moddada bo'layotgan o'zgarishlar meni va boshqa sportchilarni juda xursand qildi. Bu moddada
davlat, jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish va unga shart-sharoit yaratish huquqi kafolatlandi. Yana shuni aytamanki, yaqinda Dubay shahrida bo'layotgan Osiyo chempionatiga jo'nab ketyapman. Men va'da beraman, birinchi o'rinlarni olib, yurtimizga yorug' yuz bilan qaytib, 30-aprelda bo'lib o'tadigan referendumga albatta qatnashaman. Va o'zimni kelajagimga, yurtimni kelajagiga, vatanimni kelajagiga befarq emasman. Bekman.